Voy dadasi, qudamiz bizni kutib o'tiribdilar. Bay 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 bay, hidlarni qara. Voy dadasi, hamma gapimizni shartta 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 gapiring. Yana ovqat yeb o'tirmang, yo'q ham sharmanda qilib. Voy qudajonim ham olib kelmabsiz-da. Ozroq mazasi yo'q edi-da. Ha, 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 bo'pti, unda to'y haqida maslahatlashaylik. Ey quda, to'y bo'ladi. Avval obrohat taomlardan yeb rohatlaning. Maza qilamiz ekanda. Bejizga aytishmaydi. Avval taom berasiz kalom deb. Maslahatni hozir qilib olaylik, keyinroq ovqatlanaveramiz. Ay, bu nima quda? Mevali pitsa. Maza qilamiz ekanda. Endi qudajon, hozirgi yoshlarga mazzada, to'g'rimi? Mazza mazza mana tandirli lavash mazza. Ichidagi sochliligini qara. Osh bo'lsin quda. Voy buni hidini. Eshitishimizga qaraganda siz ikkita kafengiz bor ekan, a? Bittasi Medis to'g'risidagi Big Boys, ikkinchisi Marhamatdagi Obrohat ekan, mana shu. A shuni bittasini ay kuyovingizga, ha, dadasi bittasi. Bitta emas, bu ikkita olib kelsin shunday yana bitta. Quda, nima desanglar roziman. Lekin siz borib, qayerda do'mbirasini chiqarib yubordingiz. Nega qudani oyog'ini bosasan? Men sizni oyog'ingiz bosdim deb o'ylayman. Qilib qizini bersin-da. Shuni ayting. E, muncha yevurdingiz, to'ymaysizmi, nima balo? Shuni nima?